qishloq xo'jaligi mahsulotlari sifatini yaxshilash eksport salohiyatini kengaytirish agrar soha mas'ullarining muhim vazifalaridan biri sanaladi jizzax viloyati o'simliklar karantini va himoyasi boshqarmasi agrokimyoviy tahlil markazi bilan hamkorlikda dala maydonlari va issiqxonalarda zararli organizmlarni aniqlash tuproqlarni tahlil qilish hamda zararkunandalar ko'payishining oldini olishga qaratilgan qator ishlarni amalga oshirib kelmoqda jizzax viloyati hududlarida o'simliklarga iqtisodiy zarar keltirishi mumkin bo'lgan tirik organizmlarning fitosanitar xavf tahlilini o'rganish va ularning chetdan kirib kelishini to'xtatish bunday holat aniqlanganda zarur choralar ko'rish va bartaraf etish ishlari jizzax viloyat o'simliklar karantini va himoyasi boshqarmasi huzuridagi agrokimyoviy tahlil markazi tomonidan doimiy nazorat qilinmoqda tuproq unumdor bo'lsa hosildorlik yuqori bo'ladi buni to'g'ri tushungan yer egalari agrokimyoviy tahlil markazi bilan shartnomalar tuzib yerga kimyoviy o'g'itlar berishda nimalarga e'tibor ber kerakligi haqida markaz mutaxassislaridan maslahatlar olishmoqda mana bu issiqxonada yetishtirilayotgan pomidor mahsulotlari asosan ichki bozorga va rossiya davlatiga eksport qilinadi mana shu ko'chatni kasallantirmasdan agar eson omon tarbiyalab olsak ikki yuz ellik tonna hosilni olamiz kasalliklarga qarshi kurashda biz albatta mana shu karantin inspeksiyasi viloyat boshqarmasi tumandagi mutaxassislar bilan ishladik birinchi yili biz kasal qilib qo'yganmiz malaka yetishmasligi sababli bir haftada ikki marta keladi nimadir maslahatlar bo'lsa mana shu holatga qarab kasalliklar bor yo'qligiga qarshi kurashamiz mana shu sabab mana bu yildan boshlab kasallik yo'q qishloq xo'jaligi ekinlarini zarar ko'nandalardan himoya qilishda tabiatdagi foydali hasharotlardan unumli foydalanish trixogramma gabrabrakon va oltinko'z kabi entomofaglarni biolaboratoriyalarda ko'paytirib dalaga mavsumiy chiqarish foydadan xoli bo'lmaydi mana bu yusinda har bir gektarga birinchi ishlovlarda besh yuz keyingi etaplarda ming zararli maydonlarga ikki mingtagacha tarqatilishi mumkin bo'ladi mana bular qayta ishlovga qo'yilgan urug'lar bular ham ma'lum kunda uchib chiqish arafasida mana bulardan taa bular tuxumini yetishtirib olamiz va kerakli maqsadlarda ishlatamiz xususan hamma qishloq xo'jaligi ekinlariga bularni foydali tomoni juda judayam ko'p yuqoridagi qismda oltin ko'z lichinkalarini qayta ishlov uchun tashlaganmiz bular uchib chiqish arafasiga yaqinlashdi xorijga va ichki bozorga sifatli mahsulotlarni eksport qilish maqsadida jizzax viloyat o'simliklar karantini va himoyasi xodimlari tomonidan har qanday mahsulotlar xavfsizligi nazoratga olingan